Тас Варча Хесус Нахера. Режиссер Марта Луна, продюсер Сальвадор Мехия. Вах на ажойип утказды мое. Альваро мен шахар ташкарсиге обалды. Курсам ман, кызым. Охуге охшап жүгүрөркен качып кетадым деп корктум. Яйрап келдим ойе. Кейинги сафар Хосе Рудольфани алып кетамин. Албатта алып кетесин. Салам, калейсин. Салам. Калейсин, Грацела. Яхшымысыз, Альваро? Рахмат, Грацела. Ойлы куруш харакатыдаман. Кийгениле жүдө эм яхшы болду де. Мен барай, сеньора. Касалханада азгина ишим бар эди. Эсмиралдан ташап кеткени келдим. Дам алыш күнү айымы көрмөсөм болмойт деген эди. Рахмат, Альваро. Уну өзүбүз алып коёбуз. Ойизге салам айтыңыз. Албатта айтамын. Яхшы калың. Хайр. Хайр. Көрүшүнчө. Күзөтүп коёмун. Овара болма, жолду яхшы билип алганман. Отур, кызым. У жер чыройлуу экенби? Ойе, Каса Гранде ядымга түшүп кетти. У менен айланганы кеткенин эшитип жүдө хурсан болдум. Буну сизге ким айтты? Хосе Армандо. У атайын сені сорап келді. Менімче күні бойы Альваро Ласкано білен жүргенің үнге яқмагенге оқшайды, қызым. Бір нече күн қиналмасын яшашын кетарлі пүл бераман, Хуана. Ама доктор... Сен яхшы хызмат корсан. Шунча йыл чурк этмастан садык хызмат кылдың. Сизни согынып калама. Өзүм сүйгөн аял менен яңгыдан хаят курмасам болмайды. Бактыммы? Бактыммы излейман, Хуана? Билеман, Каса Гранде сенге жаман хатыраларын эслетеди. Ама буларны бары вактынчалык. Ха, Адриан. Исмиралдан алып койгонумдан соң бир пас ушланып калсам майлымы, сеньора? Майлы. Адриан бошоомы? Бир пас отурай, соң жолго түшөмүз. Бир аз күтүп тур, кызымны ала кетесен. Аврораны көрсөң, унга салам деп кой. Хоп, сеньора Бланка, ашканага кирип отуруп тураман, ижозатыңыз менен. Барып, Крисанта менен саламлашып алайык. Азыр келемин, ой. Майлы, кызым. Шошма, ашканага мен ам барамын. Бунча кахрис каттык болмаса. Аврораны көрүп кетип, мени алдымда айттыңыз, э? Сенге нече марта түшүнтүрдүм, Грациела, энди у менен бирге боло албайсың. Мени факат Хосе Армандо түшүнөр экен. У сенге неме деди? Адриан үчүн күрөш деди. Сыра түшүнмөдүм, кызым. Хосе Армандону өзү ям алдам чыксыятларга берилип, Эсмиралдадан айрылып калды ку. Буну үстүгө азыр өзү ям тан алса. Эч качан тан алмайман. Уну башкасыга үйлөнгөнүн көргөнүмчө өлгөнүм жакшы. Пулыңды бермен, şu yerde 1-2 hafta yaşap durasan. Meni ketkenimi hiç kimge bildirmeysen. Uyunu yengegesi kemaguncha hamma meni şu yerde yaşayapti deb oylash kerak. Yo'qligingizni bilish olmaydimi? Qayoqdan ham bilishsin. Lekin doktor, bu yerga faqat militsiya kelishi mumkin. Uni yaxshilab qo'rqitsang, oyog'ini qo'liga olib qochib ketadi. Axir bu ishingiz, doktor. Aytganimni qil, Xuana. Berman o'sha pulingni. Hech kimni kiritmasang bo'lgani. Agar u meni yo'qligimni bilib qolsa, bu gapni Ferminga, u esa Esmeraldaga yetkazadi. Esmeraldani tahlikaga solaman. Qulay fursat tug'ilganda uni qoshida paydo bo'laman. Ayni meni kutmagan paytda. Esmeralda juda ham xursand bo'ldi. O'zim ham kayfiyatim ko'tarildi. Yaxshi bo'pti, o'g'lim. Anchadan beri shahardan tashqariga chiqmayotding. Ketishlar bilan Esmeraldani kasalxonadan so'rashdi. Kim? Senyorita Hilda. Nimaga so'radi? Esmeraldani sherigi kemay qopti. Zudlik bilan uni o'rniga odam kerak ekan. Aha. Nimaga hayron bo'lyapsan? Xose Armandi qayerga ketganimizni shundan bilib qopti-da. Bunga aminmisan? Ha. Boshqa odam topishsa ham bo'lardi. Esmeralda bo'lish shart emas edi. Kasalxonadagi tartiblarni bilmayman. Men esa bilaman. So'nggi paytda Xose Armando menga sira ham yoqmayapti. Nuqul Esmeraldani kuzatadi. Senga nimasi yoqmayapti? Esmeraldaga tikilaverib jig'imga tegyapti. Buni sezmasdan bo'lar ekanmi? Balkim ataylab qilayotgandir. Bilmadim, oyi. Bilmadim. Bu qiliqlari qildog'imga keldi.
Ana şu yerde oturup Esmeralda'ya ders verirdim. O ise karşımda dikkat bilen sözlerimi dinlerdi. Ne bana örgütsem ilip olardı. Kitap okusam fikrini bir yerge toplardı. Atırgül'ün isini hidlegen misin? Ondaki ondan bahra ol. Hiç ne bana oylama. Yaşlığını kadirge yet. O kaydı kemeydi. Bu dünya kabı o ham otkinçi. Menga ishonmasang kattalardan so'ra. Buncha qiziqarli. U qanday kitob? Uni nomi yoshlik qo'shig'i. Oh, yana o'qib bering. Ajoyib, ajoyib kitob ekan. Shu yerda har kuni kutardim. Yo'llariga entikib o'tirardim. O'shanda hammasi boshqacha edi. O'zimni yolg'iz sezmasdim. Siqilmasdim. O'sha la'nat keldi-yu orzularimni puchga chiqardi. Hayotimni barbod qildi. Bog'imdagi gulg'unchamni o'g'irlab ketdi. Ammo men qarab turmadim. Ularni ayirdim. Esmeralda hozir yolg'iz. U meni kutyapti. U bilan zerikmadingmi? Nega zerikarkanman? Ovqatdan edi o'ynashga ulgurdi. Yo'ligim bilinmadimi? Qayodan ham oy deb seni rosa chaqirdi. Bolajonim. Oysi qayodaligini ham bilmagan. Sen ham aylanib kelib turishing kerak-da. Xursand bo'ldingmi? Bo'lganda qandoq. Kun ajoyib o'tdi. Kiyimini almashtirsam unga qarab turaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Adrian shu yerda, tashqarida o'tiribdi. Ha, keldim-a. Buni qara, seni izlab kelyotdim. Men esa seni izlab ketayotdim. Kelganingda xursandman. Kechgacha qolishi mumkin. Xo'jayin hech qayerga bormas ekan. Buncha yaxshi. Lekin senga hech narsa demayman. O'zing ko'zlarimdan bilib ol. Kelishdik. Uni ko'zlari quvonchga to'la. Kratsevning ko'zlarida esa g'amdan boshqa hech narsa yo'q. Juana. Bu meni sendan so'nggi iltimosim. Qanaqa iltimos ekan? Nimalar demoqchisiz? Meni shu yerda deb ularni chalg'it. Gratsiyalani aytishiga qaraganda men borgan yer qanchalik chiroyli bo'lmasin, Casa Grande bilan tenglasha olmas ekan. Shu gap to'g'rimi, Domingo? U haq gapni aytibdi. Ha, u yerlar bebaho joylar. Casa Grande hammaga yoqib qoladi, chunki tabiat ajoyib. Oh, u yer qanaqa, gapirib ber. Hozir ko'zimni oldiga keltira olaman. Unda eshit. Avval qarshingda keng, keng qir chiqadi. Uni bepoyon deb o'ylaysan. Ancha uzoqda, ufqda yer bilan osmon jipslashib ketayotgandek ko'rinadi. U yerda irmoqlar rosa ko'p. Ularni qayoqqa qarab oqishini bilmayman. Yana qalin o'rmon ham bor. U yerda turli o'simliklar, necha asrlik daraxtlar o'sadi. Hayvonlarni ham har xil yashaydi deyishadi. Go'zal oxu, sariq qoplon. Zahra til tortmay o'ldiradigan ilonlar ham bor. Bir-biridan shifobaxsh buloqlar qancha. Yana ajoyib joylardan biri sen soatlab, soatlab vaqtingni o'tkazadigan joy. G'or yonidagi sharshara ham o'sha yerda. Ha. Xo'sh Armandoni o'sha yerda uchratib, uni sevib qoldim. U yerga qachon qaytib borar ekan mana? U yerni ko'ra olarmikanman? Yo'q. Hozir bora olmaymiz. Chunki ana u iblis hali ham o'sha yerda. Bilaman, Domingo. Menga qolsa uni hech qachon hech qachon ko'rmasam. Yo'q. Men bunday qila olmayman. Xona. Menga sodiq eding-ku. Sendan boshqa kimga ishonay? Bu so'nggi iltimosim, Xona. Hech kimni alda olmayman.
vicdonimga qarshi borolmayman. Meni tushuning. Aldagin deyotganim yo'q. Avvalgidek ishingni davom ettiraver. Senga ishondim. Xayr, Xuana. Xayr. Doktor Malavir. Yoz, bolani tushi chiqdi, hozir yura boshlayapti degin. Yana deginki, u yotog'idan yiqilib tushdi va biz uni kasalxonaga olib bordik. Uni ringga tushirishdi degin. Keyin, bilasanmi? Daminga, sal sekinroq, ulg'irmayman axir. Xo'p, sekinroq aytaman. Kimga yozyapsizlar? Ferminga qizim. Men ham shu qator yozay, fermin xatimni o'qib xursandman. Mayli qizim, mayli nima? Mana bunga yoz. Xo'p. Adrian ishdan ketmoqchi dedingmi? Ha. U Gratsiyalani bu uyda yashayotganidan behalovat bo'layotganga o'xshaydi. Ha, tushunarli. Balki uni ketgani ma'quldir. Qoldirishga ko'ndirdim. Yaqinda turmush quradi va Casagrandega jo'naydi. Gratsiyala uni unutishga majbur bo'ladi. Mumkinmi? Kiraver, o'g'lim. Salom, dada. Qalaysan? Biz bilan nonushta qilasanmi? Yo'q, dadam bilan gaplashgani kelibdim. Mayli. Sizlarni yolg'iz qoldiraman. Meni haqiqiy familiyamga o'tkazish ishi qanday ketyapti? Demak, Esmeralda yigitini ko'z-ko'z qilgani olib ketdi-da. U oyisini ko'rgani keldi, unutmang, bu uni uyi. Uni himoya qilyapsanmi? Uni yoqtirmasding-ku? Xuddi menga o'xshab. Boshimizga shuncha tashvish tushishiga faqat u aybdor. Esmeraldami? Ha-ha, Esmeralda. Agarda u bo'lmaganida, hozir Xosarmandoni qayliqi bo'lgan bo'larding. Unda bir nimadan quruq qolgan bo'lardim. Muhabbat nima ekanligini bilolmasdim. Ah, qanaqa muhabbat, Gratsiyala? Hamma rejamni Esmeralda barbod qildi. Ha, qara buni oqibati nima bo'ldi? Godoy qiz bugun Penariallarning merosxo'ri. Biz esa sariq chaqamiz qolmaganligi uchun shu yerda yashayapmiz. Xudo unga tegishli narsalarni qaytardi. Xudo unga hech nimani qaytarmadi. Sen hamma ishimni beliga tepding. Sen non ko'rsan. Boylikka shukur qilish o'rniga mol boqarga ergashding. Ana u jirkanch ko'r bo'lsa, u endi ko'r emas. Buning menga farqi yo'q. Hozir u yigiti bilan hammaga maqtanyapti. Qo'l ushlashib yurishlariga o'laymi? Mayli, ozgina bo'lsa ham dori-davron sura qolsin. Nega bunday deyapsiz? Shunchaki o'zim. Hali ko'rasan, ko'rmachcha. Endi ketishim kerak. Bo'lmasa kech qolaman. Iltimos, kech qolyapman. Esmeralda. Seni Xudoga topshirdim, qizim. Xo'sh, Rudolfaga qarab tur. Xo'pmi? Xo'p, qizim. Uni senga ishondim, Daminga. Tushundim. Mayli, xayr. Xayr. O'sha kundan beri u bu so'zni doim takrorlaydi. Qayerga ketsa ham, chunki uni yiqilishiga men aybdorman. Xo'sh, qayerga kelganidek, Dionisio? Chaqalo yiqilib tushganida to'xtagandik. Aha. Unga hech nima qilmadi deb yozdingmi? Yaxshi. Esmeralda ketib bo'ldi, endi maqsadga o'tsagan bo'lardi. Ha. Undan so'rachi. O'sha iblis doktor Malavir haqida nimalarni eshitibdi? Advokat Dias Miron ishni tezlashtirmayaptimi? U qo'lidan kelganini qilyapti. Bilasan, avval eski hujjatlarni topish kerak. Shunga shuncha vaqt ketadimi? Boshqalar ham kutishyapti.
ular bu masalani tezroq hal bo'lishini sendan ham ko'proq istashyapti. Kim ekan ular? Masalan, doktor Laskano. Chinarli. Tunov kuni bu ish qanday ketayotganini bilish uchun kepti. U nega shoshilyapti? Menimcha, Esmeraldani o'z familiyasiga o'tishini kutyapti. Nikoh uyiga ariza tashlab qo'ymoqchidir-da. Yuzini tirishtiraverma. Ajin tushib ketadi. Doktor Malaver shaharga yaqinda keladi degandingiz u. Endi yo'lga tushgan bo'lsa kerak. Shu paytgacha kech bo'lish kerak edi. Uni uyiga qo'ng'iroq qilib oling dedi. Sabrli bo'lsang-chi qizim. O'zingni bos, bugun erta kelib qoladi. Ortiq chidolmayman dedi. Har kuni kutaman, undan esa darak yo'q. Bunaqada Xose Armandodan ayrilib qolaman. To'g'ri, bu ish cho'zilib ketdi. Bolani familiyangga o'tkazganingda ish tezroq bitardi. Ha, bu gapingizga to'liq qo'shilaman. Bahonada ancha tashvishdan qutulardik. Balki bu jarayonni tugashini uzoq kutgandan ko'ra, o'sha ishni bitirib qo'ya qolganimiz ma'quldir. Nima deysan, o'g'lim? Dada. Esmeralda o'ziga tegishli familiya va mol-mulkni olish kerak. U pul mol-mulkka umuman qiziqmaydi. O'g'li ham yaqinda familiyali bo'ladi. U sendan hech nimani tortib olmoqchi emas. Unga mulkni keragi yo'q. Shunday bo'lsa ham u merosxo'rim bo'ladi. Buning ustiga u badavlat yigitga tegyapti. Agarda nevaram o'ziniki deb tan olsang, unda yo'q. Rozi bo'lgan taqdirimda ham u men bilan murosaga bormaydi. Bunga aminmisan? Albatta aminman. Familiyalarni o'zgartirishni tezlashtirsangiz, bu masaladan tezroq qutulamiz. Men ham shuni tarafdoriman. Esmeralda familiyamga o'tishi bilan doktor Laskanoga turmushga chiqadi. Tabiat bag'rida dam olib kelganingdan xursandman. Kayfiyating zo'r-ku? Rahmat, Hilda. Bilasanmi, doktor Pennarialga bu umuman yoqmadi. U bundan xabar topdi. Lekin qanday qilib? Bir o'zim ishlayotganimni bilib qoldi. Esmeraldani chaqir deb turib oldi. Qayerdaligilarni doktor Alvaroni oysa aytdi. Endi tushundim. Uni qanaqa bo'lib ketganini ko'rsangizdi, darg'azab bo'lib. Xayrli kun. Xayrli kun, doktor. Ko'rdingmi, hali ham jahlidan tushmabdi. Tushmasa tushmas. Jahldan tashqari rashk ham qilyapti. Gretsiyalarni nima qilay, Rudolfa? Uni orzu va rejalarini eshitganimdan so'ng tomog'imdan qil ham o'tmadi. Adrianning munosabati uni jahlini chiqargan. Balkim shu qo'yga tushishimizga u aybdor. Adrian o'z ishidan bo'shamoqchi bo'lganini eshitdingmi? Yo'q, bunda xabarim yo'q. Blankana aytishicha, u bunga qat'iy qaror qilganmish. Xotinim bir amallab bu fikrdan qaytarishga muvaffaq bo'pti. Uni to'xtatib nima qilar edi? Qammayli. Xo'sh, nega ketmoqchi bo'pti? O'zini qo'yarga joy topolmay qopti. Gratsiyaladan berkinish joniga tegibdi. Undan qachongacha qochib yuraman degandirdi. Bu jirkanishni o'zi-ku. Qizim shu darajada pas ketadimi? Oddiy haydovchi qizimdan or qildimi? Penaryaldan, a? Bu izza qilish bilan teppa-teng. Shunday bo'lsa ham Gratsiyaladan uzoqroq yurganidan xursandman. Endi ularni hech qachon birga bo'lmasliklariga ishonch hosil qilsak bo'ladi. Qizimni uni ortidan ergashib yurishi kimni xayoliga kepti deysiz?
uchun o'lib qutildim. Unga tarbiya berdim. O'z tabaqasiga mos, aqlli, xushli qiz bo'lishi uchun nimalar qilmadim? Aybim kelajakda baxtli bo'lsin deganimmi? Yoshlik beboshlik deb shuni aytishadi-da. Qiz esa omadi bor ekan. U doktor Laskanodek tak tugli o'ktam yigitga turmushga chiqyapti. Gratseliga esa mol boqarni ham qaragisi kelmayapti. Ey xudoyim! Bugun ochlik debsanmi? Xayriyat, payqadingi. Xo'sh yoqdimi? Ha, yangi ko'ylak juda yarashdi. Juda ham. Rahmat. Uni seni sharafingga kiydim. Ke bugun uyda qolamiz. Hech qayerga borgim kelmayaptimi? Yo'q, borgim kelmayapti. Sen bilan qolmoqchiman. Otang qanilar? Yaqinda kirib yotdilar. Endi men bilan qolasan. Anchadan beri ikkalamiz hozirgidek sukunat og'ishida o'tirmagandik. Ha. Har safar gaplashganimizda muammolar tug'ilardi. Ke, hammasini unutaylik, sevgilim. Eng yaxshisi shu. Kim bo'ldi ekan? Alo. Bu doktor Peres Montalvo'ning uyimi? Ha, kim bu? İltibas onu çakırıp yerin. Lucio Malaver soru yaptı deyin. Ular hozir telefon oldiga kela olmaydilar. U kimligimi biladi, qo'ng'irog'imni kutyatuvdi. Unga ma'lum qiling. Siz doktor Peres Montalvo'ni qizi bilan gaplashyapsiz. Kechirasiz. Otangiz do'sti bo'laman. U bilan qachon uchrashsam bo'ladi? Ha, dadam siz haqingizda gapirgan edilar. Hozir qayerdasiz? Uyimda. Shaharga kecha keldim. Manzilingizni bera olasizmi? Aha. Ha. Yozib bo'ldim. Yaxshi. Sizni ko'rgani boraman. Siz? Ha. Bir soatdan keyin uyingizda bo'laman. Kim ekan u? Siz doktorlarni tez-tez so'rab turadigan odamlardan biri. Bemormi? Ha. Uni o'zim ko'rib qo'yardim. Yo'q. Meni tashlab hech qayerga ketmaysan. Bu meni burchim, Jorjina. Biz doktorlarning ishimiz shu. Xavotir olma, u o'lib qolmaydi, kutib turadi. O'lib qolmasligini qayerdan bilasan? Bunga aminman. Kecha olg'maylik. Bugun ajoyib kayfiyatdamiz. Seni sevaman. Xosi Armandoning niyatini tushunish qiyin. Senyorita Hilda bilan gaplashib turganimga qaramasang, gapimni bo'lib salomlashib. Alvaro bilan aylangani borgani uchun bo'lsa kerak-da. Hildaning aytishicha, shahar tashqarisiga chiqqanimni eshitib, darg'azab bo'lib ketibdi. Rostdanmi? Xuddi men noto'g'ri ish qilayotgandek. Unga Alvaro bilan birga aylangani ketganini o'zi yetadi. Yaqinda Alvaroga turmushga chiqaman. Uni hayotimga aralashga haqqi yo'q. U rashk o'tida yonyapti. Darg'azabligining sababi ana shu. Tavba qildim. Jinnimi u? Aylangani borganingga shu bo'lsa, Alvaroga turmushga chiqsang, qo'zg'alon ko'tararkandi. Yo'q. U senyorita Peres Montalvoga uylanadi. Unga allaqachon uylanishi mumkin edi, ammo hali ham yolg'iz yuribdi. Ha, ularni to'yiga hech nima halol bermayapti-ku. Bilmadim, nega ular turmush qurishmayapti. Men esa bilaman. U seni hali ham sevadi, dugonajon. Tan ol. Seni avvalgidek butun vujudi bilan sevadi. O'g'limni tan olganida hozir hammasi boshqacha bo'lardi. Ammo bu hech qachon bo'lmaydi. Esmeralda nolimasa ham bo'ladi. Uni omadi bor ekan. Sen aytgandek, uni yelkasiga baxt qushi qo'ndi. Alvaro odobli yigit. Qizing o'ziga ancha pishiq. O'sha paytda ko'r bo'lib, faqir yashaganiga qaramasdan Xosi Armandoni ilintirib oldi. Menimcha biroz oshirib yubording. Uni birinchi bo'lib sevib qolgan Xosi Armandoligini yaxshi bilasan. Ha.
Seni ko'ngling to'q, chunki qizingni endi oshig'i olchi, qadrli Blanka. Boshqalarini ko'rmaysanmi? Shunday imkoniyati bo'lib tursa-yu, o'zidan past tabaqadagilarga ko'ngil qo'yib o'tiribdi-ya. Gratsiela xafa bo'lib qoladi ham demaysan. Xafa bo'lsa bo'lar, o'lib qolmaydi. Katta xato qilyapsan. Buni unutma, Fatima. Xayrli tun. Xayrli tun, Gratsiela. Xayrli tun. Derazaga muncha tikilib qolding? O'zim. Qani yur. Yur. Uxlaydigan payting bo'ldi. Siz boravering. Men uyqum kelmayapti. Adrian ko'rinmaydi. Aurora'ni oldiga ketgan bo'lsa kerak. El día en que yo nací murieron cielos y mares. Vente conmigo mi vida pa calmar mis pesares. Plastik jarrohlikning o'z o'rni bor. Shikastlangan burun yoki yuz chandiqlarini davolab qanchadan qancha kishilarning ruhini ko'tarish mumkin. Ha. Seni zeriktirib qo'ydim chog'i. Yo'q, yo'q, hech ham zerikkanim yo'q, sevgilim. Ammo bugun juda erta turdim. Oh, kech bo'lib qolganini ham sezmabman. Men bora qolay. Uyda qolib vaqtni unumli o'tkazganimizdan xursandman, sevgilim. Yaxshi tushlar ko'r. Sen ham. Ertagacha. Ertagacha. Shu kunlarda Kasagrandani ko'p esladik. Mana ko'rasiz, u yer sizga yoqib qoladi. Borgim kelib ketyapti. Kulbamni ko'rasiz, xo'pmi? Irmoqni, Kasagrandani tomosha qilamiz. Agarda sizni otga mindirsak, o'rmonni aylangani boramiz. Men otda yuramanmi? Ha? Yo'q, meni ot olib qochib ketadi. Kuyinmang, Adrianga aytaman, yovosh ot topib beradi. Yo, otda yurishga qo'rqaman. Bu oson, o'rganib ketasiz. Ah, esiz. Hali u yerga bora olmaymiz. Nega deminga? Ana u lanati u yerda Sakura. Ana u iblis. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Demak, kechadan beri shu yerdasiz. Nega o'sha zahoti yo'q qo'ng'iroq qilmadingiz? Chunki yo'ldan juda charchadim. Dam olishim kerak edi. Oldimga qo'ygan maqsadlarimga qanday erishish choralarini izladim. Endi nima qilmoqchisiz, doktor Malaver? O'zim operatsiya qildiraman. Otangizni bundan xabari bor. Ha. Lekin nima maqsadda? G'alati savollar berarkansiz. Yuzimni qanaqaligini ko'rmayapsizmi? Yuzingiz kuyganiga 10 yildan oshdi. Operatsiyani o'sha paytda qildirsangiz bo'lardi-ku. Ha, siz haqsiz. O'sha paytlar bir odam qanaqaligingizni bilmas edi. Hozir u ko'ra oladi. Yuzingizni to'g'rilatishingizga o'sha sababchimi? Kim aytyapsiz? Esmeraldani. Deminga? Doktor Malaverni ko'rinishi qanaqa? U haqida hech ham gapirib bermagan. U mahluqdan ham tasqara. Shaytondan ham makkor u. Ey xudo. Yaxshiyamki, boshqa qorasini ko'rsatmadi. Uni bir marta qop-qora kiyimda bog'da ko'rib qoldim. Qarang, tuklarim yana tik turib ketdi. Lekin u hammamizdek odam, faqat yuzi kuygan ekan xolos.
U ajinaga o'xshaydi, senyora Sakura. Dahshatlisi uni ko'rinishi emas, ichki dunyosi. Uni bir marta yuragi xuruj qilganida, Xudoni o'zi kechirsin u. Tezroq o'lsa yaxshi bo'lardi dedim. Balki u o'lib bo'lgandi. Yo'q, u iblis bir nimani ko'zlab yuribdi, Sakura. Keling, u haqda gaplashmaylik. Keling. Ba'zan bor odamni o'ylasangiz, oldingizga kirib keladi. Ey Xudo, bizni o'z panohingda asra. Uni bu yerdan uzoqroq qil. Uni bu yerlarga yo'llatma. Bizdan uzoqroq qil. Uni bizdan uzoqroq qil. Esmeraldani qayerdan tanisiz? Bilsam bo'ladimi? O'zimga juda yaqin bo'lgan odamdan. Doktor Pennarial. Uni familiyasi. Esmeralda u bilanmi? Yo'q. U qayerda? O'sha yerda yashayaptimi? Bilmadim, menimcha shunday. Uni ko'rgani bormoqchimisiz? Ayting, doktor. Avval otangiz bilan uchrashishim kerak. U meni operatsiya qilmoqchi edi, senyorita. Dadamni biroz toblari yo'q. Agarda istasangiz, ertaga sizni olib ketishim mumkin. Yo'q. Otangiz o'zi kelsin. Nima bo'ldi, doktor? Menga ishonmayapsizmi? Yo'q. Yillar davomida tashqariga chiqmadim. Meni kimdir ko'rib qolsa asabiylashishim mumkin. Yuzimni bir marta ko'rgan odam hech qachon o'ziga kela olmaydi. Qamayli. Ertaga otam oldingizga keladilar. Xayrli tun, doktor Mayli. Xayrli tun. Sizni kuzatib qo'yaman. Doktor, tanishganimdan xursandman. Men ham. Bu qiz nega keldi? Shu soatda-ya? Maqsadi nima o'zi? Jose Armando Pennarialni taniyman dedi. Esmeraldaning raqibimi ekan. Esmeralda. Kechirasiz. Qayerga shoshilyapsan? Yana u yoqqa bormoqchimisizlar deyman. Yo'q. Ochig'ini aytaver. Retseptga dori olib kelishim kerak. U yer senga yoqib qoldimi deyman? O'tib ketishga qo'yasizmi? Kuni bilan tabiatni tomosha qilgan bo'lsang kerak. Iltimos. Qushlarning sayrashini eshitib, quyosh botishini qo'l ushlashib kuzatgandirsizlar. Buni nimasi kulgili? U yerlar chiroyli ekan. U yerda nima qildinglar? Buni bilmasang ham bo'ladi. So'rab ham bo'lmaydimi? Senyorita Periz Montalvo bilan aylangani bordingmi deb sendan so'ramayapman-ku. Uni aylangani olib bormaganman. Shahardan tashqariga chiqqanim senga nimaga yoqmayapti? Kech nima esingda qolmabdi-da? Tushunmadim. Sharshira yonidagi ilk uchrashuvimizni nahot unutgan bo'lsang. Sen bilan qahqaha otib kulgan damlarni, boshingga gulchambar taqib, soatlab seni tomosha qilgan kunlarim qaniydi qaytib kelsa. Ular qaytib kelmaydi, Jose Armando. O'ngimda qaytib kelmasa ham, xayolimda qaytib keladi. Boshqasiga ko'ngil qo'yganingdan keyin zorum bor, uzrim yo'q. Kelib-kelib shu gapni sen aytyapsanmi? Qaysi bet bilan? Boshqa nima ham qildim? Faqat o'zingni o'ylarkansan, faqat o'zingni. Sevaman degan so'zni senga juda ko'p aytganga o'xshaydi, Esmeralda. Meni xafa qilyapsan, Jose Armando. Kechirasan. Ammo jahlim chiqib ketdi. Nega? Chunki boshqasiga tegyapsan. Shundan darg'azabmisan? O'zingdan boshqasiga uylanyapsan-ku. Lekin xayolimda faqat sensan. Salom. Alvaro. Seni olib ketgani keldim. Navbatchiliging tugadi, ketdingmi? Avval mana buni olib borib qo'yay, keyin narsalarimni olib kelaman. Hozir kelaman. Jose Armando. Eshitaman. Senda gapim bor. Nima demoqchisan, gapir. Faqat qisqaroq qil, shoshilib turibman. Esmeralda bilan turganingda shoshilmayotganding-ku? U bilan gaplashayotgandim. Nima haqda? Ishing nima? Endi sendan so'rab ish qilishim qoluvdi. Sendan faqat bir iltimos. Ay, kechingda qolib ketmasin. Uni o'z holiga qo'y. Ha, dada. Lucio Malaver hozir shaharda. O'tgan kuni kepti. U yechiroyli ekan. Buni qayerdan bilding? Kecha uni ko'rgani bordim.
Sena, nega? Ha, uxlab yotganingizda qo'ng'iroq qildi. U bilan zo'rg'a gaplashdim. Yonimda Xose Armando bor edi. Xose Armando buni sezdimi? Albatta yo'q. Hech nimani payqamadi. Nega endi buni mendan yashirding, qizim? Tinchlaning dedi. Shunday qilishim kerak edi. Lusiyoni oldiga borib, uni niyatini bilib kelmoqchi edim. To'g'ri tushuning meni. Nimaga erishmoqchisan, hayronman. U bilan gaplashing. Balki sizga ko'nglini yozar. Tashrifingdan dovdirab qolgan bo'lsa kerak, hoynahoy. Bo'lishi mumkin. Unga Xose Armando bilan Esmeraldani eslatdim. Xayolidan nimalar kechdi ekan. Bugun Lusiyonikiga boring dedi. Uni fikru zikri operatsiyada. Biroz kechikmadingmi? Yo'q, kechikmadim. Esmeraldani shu yerga joylashtirib, endi unga yaqinlashma demoqchimisan? U bilan yarashib olishingga imkon berdim. O'zlarini yaxshi ko'rsatmoqchi bo'ptilar-da. Avvalida o'zimga qarshi bordim. O'sha paytda menga barbar bo'lganligi uchun sizlarni uchrashtirishga qaror qildim. Endichi? Hali ham tushunmadingmi? Endi hammasi o'zgardi. Balki sen uchundir. Sen uchun ham. Negaki bo'lajak qaylig'imga qo'pol muomala qilishlarga yo'l qo'ymayman. O'zingni bos, uni sendan tortib olmoqchi emasman. Buni istamayman ham. Qo'rqiyati deb o'ylamagin tag'in. U bilan aylangani borganim senga yoqmadi-ku. Tunov kuni meni oldimda unga yomon qarash qilding. Ko'zimga ham xo'jayin bo'lmoqchimsan? Chig'imga tegman, qosarman. Buni o'zing boshlading, endi oxirgi jichida. Lucio, do'stim. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'lib ketdi. Dildan gaplasha olmadik. Marhamat, o'tir. Yoshlik paytlarimiz esingdami? Qanchadan qancha orzu, umidlarimiz bor edi. Ha. Ammo seni hayoting menikidek qiyin kechmagandir. Ha. Menga ham oson bo'lmadi. Xotinimdan juda erta ayrildim, do'stim. Lekin sen sohangda ko'p muvaffaqiyatlarga erishding. Menchi oddiy qishloq shifokoridan nariga o'tmadim. Unday dema, senga qoyil qolish kerak. Bu ishga hamma ham qo'l ura olmasdi. Qo'y, meni g'ovutishga urinma. Men ham mashhur bo'lib ketishim mumkin edi, ammo hammasi boshlanmasdanoq tugadi. Badbashara doktorning huzuriga kimmiyam borgis kelardi. Ke, yaxshi, operatsiya haqida gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bu nima qilganinglar? Bo'ldi qilinglar, deyapman senlarga. Nima qilyapsizlar? Bo'ldi endi, o'zingni bos. Yetar, Xose Armando, uyalmaysizlar. Bo'ldi endi, o'zingni bos. Iltimos, sendan Alvaro ket. Esmeralda uni olib ket. O'zi ketsin. Iltimos, Alvaro. Ketaylik, iltimos. Eshigini yedingmi? Axir bu yer kasalxona-ku. Ketdik, Alvaro, ketdik. Bo'ldi, tinchlan. Qani, ketdik, ketdik. Yasha var. Esmeralda ikkalaring deb gap eshitishini o'ylamadingmi? Ahmoq ekanman, Sebastian. Chakki ish bo'ldi. Aqling endi kirdimi? Bu bilan nimaga ham erishdim? Esmeralda u bilan ketdi. Meni tezroq operatsiya qilsang. Yuzimdagi bu lanati chandiqlar meni hayotdan bezdiryapti. Hali ham tushunmayapman. Ulardan nega o'sha paytda qutulmading? Bilmadim. Qo'rqdim. Boshqa doktorlarga o'xshab operatsiya og'riqlardan cho'chidim. Undan tashqari meni bunga hech nima majburlamadi. Men suygan yagona inson meni ko'ra olmasdi. Endi operatsiyaga seni nima majbur qilyapti? Muhabbat. Sevgi majburlayapti. Bir ayolni sevib qoldim. U huzur halovatimni o'g'irladi. Salom, Gritsayla. Nima bo'ldi? Janjallashib qoldim. Esmeralda tufaylimi? Ahvoling qalay? So'rama. Ikkimizning taqdirimiz bir ekan. Hayotda qoqildik. Adrian bilan gaplashdingmi? Yo'q.
imkoniyat bo'lmadi. Meni sevmas ekan. Suyganiga uylanadiganga o'xshaydi. Menimcha u hali meni sevadi. Bunga aminman. Sizlarni bir to'xtamga keldinglar deb o'ylagandim. Shunchaki ikki og'iz suhbatlashdik xolos. U bilan hech kim yo'g'ida gaplashmoqchiman. Agarda o'shanda ham meni nazar pisand qilmasa, faqat shu taqdirda uni o'z holiga qo'yaman. O'zimni tutib tura olmaganim uchun uzr. Xunuk ish bo'ldi. Bu muammoni mushlashmasdan ham hal qilsak bo'lardi, ammo xosarmanda toqatimi toqildi. Unga nima deding? U senga nima dedi deb so'rasang-chi? Bu qanaqasi? Ikkalangiz bir-biringizga nima dedingiz? Undan seni hurmat qilishni so'radim. Nima qilarding? Men o'zimni xafa qildirib qo'ymayman. Unga hammi? Ba'zan oldinga kelib olib kayfiyatingni buzadi-ku. Bu behurmatlik emasmi? Tunov kuni aylangani borganimiz uchun jahli chiqib ketibdi. Sen bo'lsang, menga kech nima demading? Gapingga to'liq qo'shilaman. Ikkimiz ham baxtimizni qo'ldan chiqarib o'tiribmiz. Endi uni boshqalar yilib ketdi. Sen baxting uchun kurashmading. Hali ham kech emas. Yo'q, kech. U Alvaraga tegyapti. Agar harakat qilsang, to'yni to'xtatishing mumkin. Bundan nima foyda? Bugun kasalxonada mushlashib ketdik. Bundan nimaga erishdik? Esmeraldaga tashvish orttirganimiz qoldi. Mendan butunlay bezib ketdi. Uni tinch qo'yganim ma'qul. Bugundan boshlab bor vaqtimni faqat Jorjiniga ajrataman. Alvaro, meni to'g'ri tushun. Ikkalangizni bir-biringizga teskari qilib qo'ymaslik uchun buni sendan yashirdim. Bugundagi hodisa ro'y berishini istamadim. Nega yoqalashding? Qo'rqqanim uchun ham shunday qildim. Qo'rqdi? Ha. Seni yo'qotishdan. Bir kun kelib meni tashlab, u bilan ketishingdan qo'rqdim, Esmeralda. So'zimda turaman, Alvaro. Gap so'zda emas. His tuyg'ularda. Bilasanmi? Seni sevaman deb hech ham aytmading-a. Yo'q, hozir indama. Meni sevib qolganingda aytarsan degan umiddaman. Oradan shuncha yil o'tgan bo'lishiga qaramasdan bu chandiqlardan qutulmoqchiman. Nega o'zingga qaramading? Doktor sifatida biron bir doridan foydalansang bo'lardi-ku axir. Ha, bo'lardi. Ammo bintni yechib, oynada yuzimni ko'rishim bilan o'zimdan o'zim qo'rqib ketdim. O'zimni badbashara bo'lib ketganimni ko'rib, yashagim ham kelmay qoldi. Ana o'sha paytda noq davolanishni boshlashing kerak edi, Lucio. Ha. O'shanda esimga kelmabdi. Ko'nglimga hech nima sig'madi. Yuzimga ko'nikib ketdim. U ko'rdi, meni ko'ra olmasdi. Esmeralda. U poytaxtga ko'chib keldi. Undan uzoqda yasholmadim. Sira yasholmadim. Ay, Esmeralda. Qalaysiz, Krisanta? Bo'g'irsog'imni ham olib keldim-a. Qaniki, o'zimga ke. Qaraylar, kim keldi? Ha, nevaram-ku. Qani, bora qol. Ke, ke. Kap-katta yigit bo'lib qopti. Ha, Domingo. Kechga qolib ketmanglar. Salqinda o'lim shamollab qolishi mumkin.
Nima ketyapsanmi? Ha dada, kasalxonadagi mashg'ulotlarga qatnashyapman. Katta hamshira vazifasini o'rganyapman. Avval Angel ismli bolani holdan xabar olaman. Uni xosiyarmanda operatsiya qilganida. Ha. Hech ham xavotirlanma. Bemalol boraver. O'g'ling ishonchli qo'llarda. Unga hammamiz birin-ketin qarab turamiz. To'g'rimi, senyor Rodolfo? Ha, bo'lmasam-chi. Bekam uni ko'rib quvonib ketadilar. Oyim qanilar? Yuvinayotganida. Unga aytaman, hozir chiqadi. Yo'q, yo'q, shoshirmay qo'ya qoling. Yo'q, unga kelganingni aytmasam menda xafa bo'ladi. Ketishingda oldin u bilan ko'rishib olgin. Qani ushlab tur, hozir chaqiraman. Kechki ovqatga kelasanmi? Bilmadim dada, meni kutmanglar, ishdan ichida bo'shashimni bilmayman. Shuning uchun ham damingaga kech qolmanglar deyotgandim. Xavotir olma, ularni o'zim olib borib qo'yaman. Hozir bu yigitcha bilan buvasi bir yerga borib keladi. Qani kela qol o'zimga. Kela qol. Meni qachon operatsiya qilmoqchisan? Bu murakkab operatsiya. Og'riqqa chiday olarmikinsan? Ha, og'riqdan qo'rqqanimda aytgan dorilaringni ichmay yuraverardim. Ularni hammasini ichdingmi? Albatta, Bernardo. Juda yaxshi. Unda seni tekshirib ko'rishimiz kerak. Yana tekshirasanmi? Nima, e'tirozing bormi? Seni yoshingda har nima bo'lishi mumkin. Shuning uchun yuragingni tekshirib ko'rishimiz kerak. Barcha shartingga tayyorman. Sen kerak dedingmi, tamom. So'zingdan chiqmayman. Seni ixtiyoringda man, Bernardo. Ayni paytda u dadam bilan birga. Muncha yaxshi. Xushxabar eshitadigan kun ham bor ekan-u. Uni qachon operatsiya qilishmoqchi? Bilmadim, bu hozircha noma'lum. Ammo Lucioni e'tibordan qochirmoqchi emasman. Uni Esmeraldaga oid rejalarini bilishim kerak. Haqiqat bor ekan-u, Jorjina. Qo'l ostimdagi barcha imkoniyatlardan to'liq foydalanmoqchiman. Ha, Jorjina. Lucy Esmeraldani yo'liga g'ov bo'ladigan katta to'siq bo'ladi. U o'g'lidan foydalanib Xosi Armandoni ko'nglini xira qilyapti. Agarda doktor Malaver bolani o'ziniki deb tan olsa, oshig'im olchi bo'ladi. Doktor Lucio Malaver Esmeraldani Xosi Armandodan bir umrga ayirib tashlaydi. Sanda poylovdim. Qarasam adashibman. Hali ham tushkunlikka tushib o'tiribsanmi? Ha, Doris. Sendan nimani ham yashirardim. Bu Emilianoni o'lganidan yoki bizni haydab chiqarishganidan emas. Adrianni menga parvo qilmayotganidan. Ah, Adrian, Adrian. Nima osmondagi yulduzni olib berarmidi? Sen ham boshlayapsanmi? Oyimmi, amakimmi, Krisantani nasihatlari kammidi? Doris, dugonajon, sen meni eng yaqin kishimsan. Hozir faqat senga suyanishim mumkin. Ahvolimga bir qara. Xayolimdan nimalar kechayotganini tushunishga harakat qil. Adrian ishqida o'layozdim. Butun fikru zikrim o'shanda. Qo'rqib ketyapman. Sevgim tufayli biron bir ahmoqona ish qilib qo'yishdan qo'rqyapman, Doris. Menga yordam ber. Iltimos, yordam ber. Aytingchi, sehrli chiroqni jini olovdini hamma tilaklarini bajaradimi? Albatta bajaradi. Qani edi menda ham shunday sehrli chiroqdan bo'lib qolsa? Uni nima qilasan? Tilagingni aytasanmi? Ha. Undan nimani so'ragan bo'larding? Sog'ayib ketib, uyda bo'lib qolishni so'rardim.
Shunda har kuni meni ko'rgani borardingiz. Doktor Penarial bilan albatta. U meni o'limdan saqlab qoldi. Doktor yaxshi odam, Esmeralda. Gapingga qo'shilaman. Doktor yaxshi inson. Unga nima yetishmayapti, Hilda? EKG, doktor. Uni natijasini ertaga jo'natisharkan. Yaxshi. Alo. Kim bu? Doktor Penarial. Ilgari meni ko'rgani hech ham kirmasding. Endi esa deyarli har kuni shu yerdasan. Buni sababini bilaman. Dada. Nega meni Xose Armando bilan ilgariroq uchrashtirmadingiz? Esmeraldani ko'rmasidan oldin. Unda u Gianna Graziellaga unashtirilgan edi. Unga uylanmoqchi edi. Ammo u Graziellani sevmasdi, uni ayol sifatida emas, singil o'rnida ko'rardi. Esmeraldani sevib qolishini qayerdan bilay? Ah, Esmeralda. Qayerga bormay Esmeralda. Uni ismini eshitsam qonim qaynaydi. Esmeralda Xose Armando'ni taqdiriga yozilgan qizim. Sen ularni oralariga tusha olmaysan. Yo'q dedi. Hammani taqdiri o'z qo'lida. Nima qilib bo'lsa ham o'sha ayolni ortga chekinishga majbur qilaman. Chunki Lucio Malaver Esmeralda bilan birga yashamoqchi. Ular ajoyib oila bo'lishadi. Ota, ona va ularning farzandlari. Go'shayini qo'yib qo'ydi. Balki Esmeralda bilan gaplashmoqchidir. Aytgancha, u qayerda? Angeldan xabar olgani ketdi. Bolani sog'ayib ketayotgandan xursand. To'g'ri aytasan. Esmeralda ajoyib hamshira. Jinursan. Esmeraldan xonasida nima qilyapti? Uni nazardan qochirmayaptimi? Yaqinda ularni ayirib tashlayman. Uni operatsiya qilasizmi? Ha, qizim. Buncha yaxshi. Ha, yuzdagi chandovlardan qutulish uchun hamma narsaga tayyor. O'z so'zidan qaytmaydiganga o'xshaydi. Nega o'zini operatsiya qildirmoqchiligini aytdimi? Ha, gaping to'g'ri chiqdi, Jorjina. U Esmeralda tufayli shunday qilyapti. Uni qalbini qozonishga ahd qilgan. Qani, yur o'ynaymiz. Ketdik. Qani? Ana bunday. Xo'sh, dars qiziqarli ekan. Ha, juda ham. Kelasi haftagacha ko'p narsani o'rganib olaman. Qo'ng'iroq qilib olsam maylimi? Bemalol. O'g'lim nima qilayotgan ekan? Undan xavotir olma. Ota-onangdan boshqa unga yaxshiroq qaraydigan odamni topolmaysan. Ha. Bilmadim, negadir 3-4 kundan beri nazarimda o'g'limga biron korxol bo'lib qoladigandek. Esmeralda, bunaqa fikrlarni miyangdan chiqarib tasha. Alo? Bu men, Esmeralda. Hammani e'tibori o'g'lingda. Otang uni o'yinchoqlar do'koniga olib borib keldi. Hozir ular bog'da o'ynashyapti. Senyor Rodolfo unga mashina haydashni o'rgatyapti. Zarur ishlarini ham yig'ishtirib qo'ydi. Xose Armandoga ham munchalik e'tibor bermagan edi. Blankaga navbat ham tegmadi. Ularni ko'rsang edi. Afsuski uzoqdaman. Bilasanmi, o'z ko'zim bilan ko'rmaganda ishonmas edim. O'g'lingdan ko'ning to'q bo'lsin, qizim. Otang Xose Rodolfodan bir qadam ham nari jilmayapti. Rahmat, Krisanta. Yaxshiyamki sizlar borsizlar. Yaqinda bu chandiqlardan qutulaman, Esmeralda. Na sen va na o'g'lim mendan qo'rqib ketmaysizlar. Biz baxtli bo'lamiz. Sen bilan vaqt yerdek uchadi. Operatsiya xonasiga boradigan vaqtim ham bo'lib qopti. Kiring. Shu yerdami deding, Jorjina? Salom, sevgilim. Doktor Gabina sizni operatsiya xonasi kutyapti. Ah, hozir. Vaqt bo'lib qopti, men boray. Sizga omad dedi. Ko'rishguncha. Xayr. Meni ko'rgani kirmading? Ha, seni bezovta qilgim kelmadi, sevgilim. Bugun raqs tushgani boraylik. Rostdanmi? Nega hayron bo'lyapsan? Chunki shu paytgacha seni doim men taklif qilardim. Jon deb borardim-u, sevgilim. Ammo bugun ilojim yo'q. Ustozimni ko'rgani boraman. Men ham sen bilan birga borsam bo'ladimi?
Yo'q, sevgilim. U yerda zerikib qolishing mumkin. Seni yeru ko'kka ishonmas ekan deyishlarini istamayman. Aynan shuning uchun bugun istagan joyingga borishingga ruxsat beraman. Faqat bir kunga. Buni qara ya, xonang muncha zo'r. Xursandmisan? Ha, damingi. Zo'r bo'lganda qandoq? Oilaning a'zosi bo'lib qolganman. Shuning uchun ham egalarini juda hurmat qilaman. Shunday bo'lishi ham kerak, Adrian. Hammasi mixdek, ammo bir lekini bor. Qanaqa lekin? Sen bilan bir uyda yashayotgan odamni nazarda tutyapman. Bu haqda Avrelitaga hech nima demang. To'g'ri tushuning. Uni ortiqcha xayollarga berilishini istamayman. Menga ishonaver. Unga lomlim demayman. Agarda Avrora haqiqatni bilsa, men rashk qilishni boshlaydi. Qara kampirdan ichingdagini yashirma, Adrian. O'sha senyoritani hali ham sevasanmi? Sevmayman. Sevmayman uni, Domingo. Avroritaga uylanaman deb va'da berdim. So'zimdan qaytmoqchi emasman. Va'dangni chetga qo'yib tur. Menga qalbingdagini gapir. Avrora ajoyib qiz. Uni tashlab keta olmayman. Avvalgi sevgi o'tdi, ketdi. Agarda erkak kishida g'urur bo'lsa, ko'ngildagini emas. Bajarish kerak, ishni qiladi. Oy, buni qarang. Kep ketdi bu qopdi-yu. To'g'ri aytasan. Uni shirinligini aytmaysanmi? Atigi bir yoshga to'ldi-yu. Bir yerda tinch o'tirmaydigan bo'lib qoldi. Gapirishni biladimi? Ha, bir ikkita so'zlarni bilyapti. Oy, buncha asal bo'lmasa. Ay, juda ham shirin. Bunga bir pas qarab turgin. Tushdan olib kelaman. Qani, o'tib ketay qizim. Rahmat. Bo'g'irso. Buncha shirinsan. Asal bo'la. Film Yoshlar telekanalida dublyaj qilindi. Ingliz tilidan Umid